Assalomu alaykum, uzr yangiliklar. Bugun bizda yangiliklarimiz Minor haqida bo'ladi, Green 71 haqida bo'ladi va meni sutka bergani haqida bo'ladi. Qani ketdik, kanalga podpisatsiya bo'lishni unutmang, like bosishni unutmang, kommentariyada fikringizni yozib qoldiring. Uzr yangiliklari kanalining muxlislaridan bizga jonli ijroda video kelgan, ko'rishingiz mumkin. Marhamat, videoni so'ngida qo'yib beramiz, poddershka qo'yaramiz, kommentariyada fikringizni yozib qoldiramiz. Birinchi yangilik meni sutka bergani haqida videoni Telegram kanalimiz Uzr siz bilanga tashlagan edim. Juda ko'p kishi so'rashdi, ba'zilar tushundi, ba'zilar tushunmadi. Tushunmaganlar uchun men polnizda gapirib beraman. Mani chaqirishgan edi mahalla posboni va men borganim yo'q va ko'chada mani ushlab olishdi. Ushbu videoda ko'rishingiz mumkin. Videoni Telegram kanalimga ham tashladim. Hozir ham qo'yib beraman. Yo'q, xodimlar kulgini beryapsizlar. Yo'q, sizlarga. Chiroqni titishdi. Moshinada hech narsa topish olmadik. Keyin o'zimda titishdi. Kistamdan sigaret topishdi va sigaret chekkan jamoat joyida deb shtraf qilib qo'yishgan. Mana skrinshotlar turibdi. Ularda aytishi bo'yicha men hech kimni ruxsatsiz video qilib chiqargan ekanman, lekin kimdan arza kelganini hali aytishmadi. Men o'ylayman, O'zbek Navodan kelgan deb o'ylayman. Chunki O'zbek Navodan boshqa biz hech kimga tegishli bir video chiqarganimiz yo'q gapirib. Shikoyat qilishgan va shikoyat qilgan inson haqida men gapirdim. Kim shikoyat qilgan, kim gapirib o'tgan deb gapiring, iltimos, yoki ko'rsatib bering desam, ko'rsatishmadi. Va aytib o'tmoqchimanki, O'zbek Navoga mani yo'qotishlaring mumkin, lekin Uzreb yangiliklari kanalini yo'qotolmaysizlar. Men bo'lmagan taqdirimda ham mani shogirdim bor, Vegeta degan kanali bor. Kirib ko'rishlaring mumkin. Bemalol Uzreb yangiliklarini yurg'izib ketaveradi. Agarda men bo'lmay qolgan taqdirda ham hozirdan men muxlislarimizga ham shuni aytib o'tmoqchiman. Va keyingi yangiligimiz Minor haqida bo'ladi. Minor klip premyerasi bo'lishi kerak edi yanvar oyida. Ya'ni klip premyerasi bo'lmadi, lekin montaj ishlari ketmoqda degan gap-so'zlar internet tarmoqlarida yuribdi va lekin Minorda o'zidan ofitsial e'lon berilgani yo'q, klip premyerasi bo'ladi degan. Va fillar qabristoni juda ko'p kishi so'rashadi, lekin fillar qabristoni chiqish haqida ham hech qanaqa informatsiya yo'q. Hozir Minorga ham juda qiyin vaziyat, chunki konsert atmiyon bo'ldi. Atmiyon bo'lganidan keyin qancha harakat qilingan, qancha xarajat qilingan shu narsalarni qoplab hech kim bermadi. Minorda vaziyati qiyin bo'lgan taqdirda ham biz Minorni qo'llab-quvvatlashimiz kerak. Minorni muxlislari kommentariyada fikringizni kutib qolaman. Va keyingi yangilik Green 71 haqida. Juda ko'p kishi so'rayapti, Green 71 qayerda? Green 71 shifoxonada. Hali beri chiqqani yo'q. Lekin Green 71 bilan bizni o'rtamizda urushtirib tashlayman degan gap-so'zlar ko'p bo'ldi va ko'p narsalar bo'lib o'tib ketdi. Lekin men bitta narsani aytaman, Green 71, ya'ni Shohjahon oldin 3000 ta 4000 ta podpischiki bor vaqt ham shu Green bo'lib bizga samimiy muomalada bo'lgan. Uzreb yangiliklarida hozirgi kunda 70 mingtadan Instagramida ko'p obunachisi bo'lsa ham shu muomalada hech qanaqa muomalasi o'zgargani yo'q, kibrga berilgani yo'q. Bilmadim, Greenga balki chiqib kelganidan keyin qanaqa qilib gap yetkazadi unisini bilmadim. Lekin men ishonaman, Shohjahon hech qanaqa gap so'zlarga ishonmasdan Uzreb yangiliklari bilan doimgidek hamkorlik qilib birga ishlab keladi. Nimaga Instagram kirmayapti degan savollarga javob beraman. Shifoxonada telefon ishlatish mumkin emas. Green 71 davolanayapti. Telefon ishlatish mumkin emas, telefon ishlatmaydi, internetga kirmaydi. Oz kunlarda menimcha chiqib qoladi va Green 71da biz yangi premyeralarni eshitsak kerak. Eshitishim bo'yicha balki bu yolg'ondir, balki rostdir. Ukas Abu Bakr zonada deb eshitdim. Green 71da o'zi ham hozir og'ir ahvolda bolnitsada yotibdi, davolanayapti. 100% tanishlari bo'lsa, misol 80% uchun telefon ham qilishmagan, даже izlab borishmagan ham izidan ko'rgani. Green 71 ham juda og'ir ahvolda deya olaman. Og'ir ahvolda deganda siz o'ylashingizmi, komada yotibdi yo unaqa emas, psixologik uchun u bolaga hayotiy udar bo'lgan. Men o'ylaymanki, shu narsalarni yengib o'tib, Green 71 motivatsiya olib, hayotiy zarbalardan yanada ijodi balantroq bo'lib ketishiga bir turtki bo'layapti. Polnisi gapirib o'taman, Shohjahon kuchli bola va Minor ham kuchli inson. İkita kuchli insonlar baribir bir kimas bir kun kelib battle bo'ladi. Nasib bo'lsa Green 71 chiqsin, Minor ham kliplarini chiqarsin. Battle temasida polnisda razg'avor qilishga harakat qilamiz. Sizlar bilan Uzreb yangiliklari edi. Kanalga podpisatsiya bo'lishni unutmang, like bosishni unutmang, kommentariyada fikringizni yozib qoldiring. Alvado deding, ketding ortingga qaramay. Sen deb nobud bo'lgan telba ahvolim so'ramay. Bugun yana qo'lda xadafim ich to'lamay. Qasamini unutib ketgan yolg'onchi yormay. Qaytar olmadim ortga vaqtni qancha urinmay. Yaqinlashganim sari u ketardi ko'rmay. Azobga duch kelaman qaytomonga burilmay. Yana
yana safish qilaman unimdan tura olmay. Yana qolimdamay, ichaman to'xtamay, sen uchun bir qadah ko'taraman indamay. Yana qolimdamay, ichaman to'xtamay, va'dalarimni unutib ketding ku bir so'z demay. Bugungi holatimdan ko'z yosh to'kadi onam. Holatimdan ado bo'lgan yagonam. Afsuski arzimaysan shuncha yiqilishimga. Seni o'ylab tunlari yolg'on yiqilishimga. Oh my, ovut meni yig'lamay. Oh my, yo ketaymi aytindamay. Oh my, qanday yo'lni izlamay. Oh my, indamay yig'lamay. Çekişim yokmazdı kara kolumda sigara. Dardımda ololmadın olmakta bugün gitara. Tanamda soğucu koluna gel azabını dastıdan. Azab kıl beni bundan çünkü azabın yetara. Ruhsat vergin bir gün çişlerine bir kiray. Saçlarını silap gülümde bir kalay. Fakat yapırmacım bugün benim nabatım. Senge ait olmayan yaplarım ahır bir talay. Umrum yetmezdi de zalim tağdırının dastıdan. Senge atalgan joy bomboş kökragin pastıda. Ayrıldı gaslıda oşu hazanlar faslıda. Aldaştı beni bak bolde yağam orkasıda. Yana kolumdamay, içemen toxtamay. Sen uçun bir qadah kotaraman indamay. Yana kolumdamay, içemen toxtamay. Badaların unutup ketin bir söz demay. Oh my, ovut meni yeğlamay. Oh my, yo ketaymi aytindamay. Oh my, qanday yo'lni izlamay. Oh my, indamay yig'lamay. Hali qaytaman yuragingga bir azob bo'lib. So'ng ketaman xuddi sen kabi beparvo kulib. Unutishni o'rganaman bugun mas ertadan. Faqat hozir qo'limda qadahim tursin to'lib. Qo'y birodar g'amlarni unutamiz bu kecha. Bugun uyga ketish yo'q, ichamiz tonggacha. Songgacha yuramiz ko'chalarda daydi pentirab. Yana u deb qadah ko'taraman qachongacha. Ko'taraman qachongacha.
qaraman qachongacha.